Salom, hurmatli ko'ruvchilar. Umid qilamiz, sog'likda, oromlikda yashab yurgan bo'lsangizlar. Xayrli kechalar, xayrli shomlar. Albatta, Toliqon shahrining shomlikka qaror topdik, do'stlar. Bizlarning inshaalloh dasturlarimiz Toliqon shahrida, ya'ni Taxor viloyatida idomasi bor va Taxorning ham ba'zi do'stlarimiz, ba'zi viloyatlarning zeboilarining yovvoyi ham xushro'ylik narsa joylarini nashr qilyapti. Bizlar ham xohladikki, bu oqshom Taxor viloyatining shu bir kecha ham sizlarga bir tasvir chiqarsak, chun meni ko'proq followerlarim Taxordan meni ko'p ta'qib qiladilar. O'sha uchun shu taxorlik do'stlarimizdan xohishmand men bizlarga ishtirokguzorlik qilib va kanal YouTube'larimizga ham obuna bo'lib to'xtasangizlar. Do'stlar, Taxor markaziy Toliqondayiz. Inshaalloh bizlar yaxshi-yaxshi dasturlarni sizlarning xizmatlaringizga hozir qilamiz. Hatman bizlar bilan bo'linglar, do'stlar.